I think Uzbekistan is an interesting location for such kind of talks because it has good relations with Russia, which is a very important regional player and in a way international Menimcha, player as well. O'zbekiston bu kabi tinchlik muzokaralari uchun juda qulay manzilda joylashgan. Rasmiy Toshkent bir tomondan mintaqadagi muhim o'yinchi davlatlardan biri bo'lgan Rossiya bilan yaxshi aloqalarga ega. Rossiya bundan tashqari dunyodagi yirik xalqaro o'yinchi davlatlardan ham sanaladi. Yangi O'zbekiston hukumati yaqinda Donald Tramp prezidentligi ostidagi AQSh ma'muriyati bilan ham aloqalarni yo'lga qo'ydi. Bundan tashqari, yangi prezident Shavkat Mirziyoyev qudratga kelishi ortidan O'zbekiston barcha qo'shni davlatlar bilan aloqalarini yaxshiladi, ochildi. Marhum prezident Islom Karimov boshqaruvi davrida esa buning tamoman teskarisi edi. Rasmiy Toshkent o'zini mintaqa davlatlaridan deyarli butkul ixotalab olgandi. Shavkat Mirziyoyev esa imkon qadar integratsiyaga kirishish istagida. Bu yerda ish berishi mumkin bo'lgan boshqa bir jihat O'zbekistonning boy islomiy tarixi, madaniyati hamdir. O'zbekiston o'z vaqti islomiy tamaddun markazlaridan bo'lgan. Toshkent, Samarqand, Buxoro kabi shaharlar islomiy ma'rifat o'choqlari sanalgan. O'zini islomiy guruh sanovchi Taliban O'zbekistonning bu kabi o'tmishidan, shaharlarning islom olamida tutgan ahamiyatdan yaxshi xabardor. Tinchlik muzokaralariga mezbonlik qilish istagini amalga oshirish uchun O'zbekiston o'zining ana shu o'tmish merosini ham ishga solishi mumkin. Ammo bu masalada eng asosiy to'siq baribir Tolibonning mavqeyi bo'lib qolaveradi. Taliban's position, which is that we want to talk with the Americans. Chunki harakat eng avvalo Amerika bilan muzokaralar olib bormoqchi. Toliblarning nazdida afg'on hukumati O'zbekistondagi xorijiy qo'shinlar taqdirini hal qilish qudratiga ega emas. Harakatning ishonishicha bu masalada yakuniy so'zni faqat Amerika Qo'shma Shtatlari ayta oladi. So'nggi qarorni faqat rasmiy Vashington beradi. Shuning uchun ham Taliban dastlab Amerika, so'ngra afg'on hukumati bilan muzokaralar olib bormoqchi. Ammo hatto Amerika Taliban bilan muzokara olib borgan taqdirda ham menimcha O'zbekiston bu yig'in uchun ehtimoliy davlatlardan biri bo'lishi mumkin. Chunki bu xususda Rossiya, Qo'shma Shtatlar, Taliban va Afg'onistonning bir to'xtamga kelishi oson bo'ladi. Ushbu masalada nihoyiy so'zni aytish toliblar ixtiyorida bo'lmaydi. Ya'ni agar shu kabi muzokaralar amalga oshgidek bo'lsa, baribir O'zbekiston yoki Turkmaniston ehtimoliy mezbon davlatlar bo'lishlari mumkin. But I think Uzbekistan and Turkmenistan would be one of the possible locations for such kind of a meeting if it ever took place.